Sen ashulangni bilsang bas. Boshqa ishlarga tumshug'ingni suqmagan. Eshitdingmi? Beka, Ovozingni o'chir. Haddingdan oshma bola. Sen xotiningni o'ldirilganligini, u yo'lda yurib kelganligini hammasini unutgin. Ammo Asadbekni unutma. Xudoga shukr, hali tirikman. Mabodo o'lib qolsam, o'ligimdan ham qo'rqqan. Go'rimda ham tinch yotmayman bola. Atrofingda kimlar bor? ota-onam o'tib ketishibdi, Xudo rahmat qilsin ularni. O bola. Menga artistlik qilmagin, xo'pmi? Artistlik qilma. Kimdan so'rayotganimni yaxshi bilib turibsan. Men bilan mushu chichqoni o'ynama. Salla men uchun chivin salla. Atrofingdagilar kim? O'zbeklarmi yo o'sha yoqdan orttirgan qalang'i qasanglarmi? Agar o'zbek bo'lmasa, yo'qot hammasini. Tushundingmi? O'zimizkilar ham yetib ortadi. Zerikmasliging uchun 5-10 ta bolalarni atrofingga to'plab beraman. Beka, men yolg'izman. Ishoning menga. Yashirmayman. Qasos olish niyatim borligi rost, lekin birovlarning yordami bilan olinadigan qasos menga tatimaydi. Atrofimga odam to'plamaganman. Qasam ich. Xudo ursin. Tezroq uylan, ha? To'yini o'zim gurullatib o'tkazib beraman. Rahmat beka. Endi bor. Boraver. Xo'p, salomat bo'ling. Mahmud. Ko'z quloq bo'lib tur. Jamshid olib borib qo'ysin. Keyin